Demak, biza hozirgi darsimizda kanal yaratishdan oldin, ya'ni kanal ochishdan oldin qurilmalarimizda kerak bo'ladigan barcha dasturlar, ya'ni приложение yoki programmalarni o'rnatib olamiz. Bizning darsimiz Android qurilmalarida ko'rsatiladi misol tariqasida, chunki ko'pchilik shu qurilmada va agarda siz YouTube ishlatadigan bo'lsangiz, baribir u Android tizimiga ko'proq moslashtirilgan bo'ladi. Uning ichida ham xuddi shu holatlarni takrorlaysiz. Play Marketga kiramiz. Bu yerda biza birinchi приложениemiz bu Studio YouTube deb izlaymiz. Bu yerda mana Tворческий studio deb nomlanadi. O'shani o'rnatib olamiz. Birinchi dasturimiz u yuklangunga qadar biz ikkinchi dasturimizni yuklashimiz kerak. Bu dastur nomi Pixel Lab. E'tibor qilinglar, Pixel Lab. Boyagi Studio dasturi bizaga kanalimizni boshqaruv tizimi, ya'ni siz YouTube'da turgan kanalingizni boshqarishingiz uchun bo'lgan panelingiz, ya'ni boshqaruv panelingiz, pultingiz, televizorni boshqaradigan pultimiz bo'ladi-ku, xuddi shunga o'xshagan pultimiz bo'ladi. Biz o'sha yerdan turib kanalimizdagi kontentlar va hokazo barcha ko'rsatkichlar hammasini o'sha orqali kuzatamiz va boshqaramiz. Shuning uchun u juda ham muhim, buni e'tibor qilib yuklab olinglar. Demak, ikkinchi dasturimiz Pixel Lab bo'ladi. Pixel Lab dasturi bu suratlar bilan ishlash dasturi, ya'ni biza o'sha video roliklarimiz uchun prevyushkalar qo'yishimizga juda ham kerak. Ya'ni videomizning muqovasi, reklamasi, upakovkasi. U juda ham muhim jihat va uning uchun bizaga Pixel Lab kerak bo'ladi. Pixel Labni yuklab olishimiz davom etyapti. Pixel Labni yuklab olgunimizcha biza CapCut dasturini o'rnatib olamiz do'stlar. CapCut bilamiz, hech kimga sir emas. Bu xolasalar u misol любой Power Director, Cyberlink va hokazo, KineMaster hamma dasturlarni ishlatsangiz bo'ladi. Men просто sizlarga misol tariqasida eng mashhurlari va eng osonlarini ko'rsatmoqdaman. Keyin CapCut dasturi orqali biz kontentimizni yaratamiz. O'sha kontentimizni yaratish CapCut ichida bo'ladi. Biz video rolikni tayyorlab olishimiz uchun barcha imkoniyatlar bor CapCutda. To'g'ri, uni pullik xizmatlari ham bor, bepullari ham bor. Bizga bepullari yetadi boshlanishiga, pulliklardan keyinchalik foydalanib olamiz. Demak, bizga kerakli dasturlarni yuklab oldik, ko'rishingiz mumkin. Bizga kerakli dasturlar yuklandi, ya'ni Tворческий studio. Demak, Tворческий studioga kiramiz. Kirganimizda, agar sizni qurilmangizda oldin akkaunt yoki kanallar ochilgan bo'lsa, barchasini yuklab olib, shuning ichida ko'rsatadi. Agar yo'q bo'lsa, yarating deydi. Sizlar bilan biza tasavvur qiling, kanalimiz yo'q, biz yaratmoqchimiz yoki yangi kanal yaratmoqchimiz. Plyusni bosamiz. Plyusni bosganimizda bizni Google tizimiga o'tkazadi. Sababi YouTube platformasi, ya'ni YouTube dasturi bu Google'niki. Google'ga tegishli bo'lgan platforma. Google kompaniyasiniki. Google kompaniyasi buni YouTube'da vaqtida sotib olgan. Video hosting bo'lganligi uchun buni Google kompaniyasi YouTube'ni sotib olgan. Shundan beri Google akkauntsiz YouTube'ni ishlata olmaysiz. Endi mana biza kanalni yaratish uchun akkaunt yaratishimiz kerak bo'lgan qismida biz bu yerda agar sozdать akkauntni bossak, bu o'zbekchasiga kanal akkaunt yaratish. Ism familiyasiga xohlasangiz o'zingizning ma'lumotlaringizni kiriting. To'g'ri qilib, birga bir qilib xohlasangiz, o'zingiz xohlaganda kiriting. Buni umuman farqi yo'q, ya'ni bu yerda sizni bu uchun tanqid qilmaydi. Tug'ilgan kun va hokazo hammasini to'g'ri yoki noto'g'ri to'ldirish bu sizning xohishingiz, lekin 18 yoshdan katta qilib ko'rsatmasangiz o'zingizda, agar siz misol uchun 16 yosh bo'lishingiz mumkin yoki xato qilib misol uchun 2012 qo'yib qo'yishingiz mumkin, unda sizga ertaga Google xizmatlaridan to'liq foydalanishga ruxsat bermaydi. Xo'p, jinsini tanlaymiz. Dali. Keyin bizda chiqqan birinchi taklif qilingan nimani tanlaymiz. Menga shu ham bo'laveradi. Parol yozishimizni xohlayapti. Misol uchun yangi parol deb yozamiz. Bu o'zingizdan o'ylab topasiz parolni. Xohishingizga qarab saqlanib qilamiz. Bu yerda kanalingiz, akkauntingiz tayyor. Endi kanal yaratishga o'tsangiz bo'ladi deyapti va bizdan talablariga rozi bo'lishimizni xohlayapti va biz bunga rozi ekanligimizni bildiramiz. Chunki buni rozi bo'lmasdan boshqa ilojimiz yo'q. Shuning uchun boshqa imkon bo'lmaganligi uchun buni bosamiz. Kutamiz. Hammada har xil internet tezligi, qurilmasini tezligiga qarab bu har xil tezlikda bajariladi. Shuning uchun sabrli bo'lamiz. Men ungacha zapis ketyapti ekan, zapisimiz bor.
ozgina kutamiz. Agarda siz qaysinidir qila olmayotgan bo'lsangiz, misol uchun telefonda qo'yib ko'rib, ortimdan takrorlayotgan bo'lib, siz ulgurmayotgan bo'lsangiz, buni to'xtatib, ortga qaytib, yana to'g'rilab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, do'stlar, agar bizda bu yerda kanal chiqmasa, YouTube'ga o'tamiz. Biz yaratdik, lekin bu yoqda kanal yo'q. Bu holatda biz YouTube'ga qaytamiz, YouTube o'z dasturiga. YouTube dasturiga o'tganimizdan keyin bu yerda akkauntni almashtirishga bosamiz. Mana suratchasi bor. Mana shu yerga bosamiz. Bu yerda smenit akkaunt degan joy bor. Bosganimizda boya eslasalar Sitora Norova 190 edi. Bosamiz o'shanga, net kanali deb turibdi. Ya'ni bunda hali akkauntda kanal yo'q deyapti. Unda kanal yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bosamiz. O'shani ustiga yana takroran mana bu yerda ko'rib turibsizlar, sozdать kanal degan joy bor. Mana shu yerga kiramiz. Kanal uchun imya, ya'ni nom beramiz. Deylik bu bo'lsin o'sha Tiles Hop. Osonroq, bu nishal ko'p mashhur nishalardan Tiles Hop 67. Сохранить. Xo'p, bu yerda boshqa narsalarga chuqurlashib o'tirmaymiz va kanalni yaratishni bosamiz. Keyinchalik surat va boshqa sozlamalarni qilib olamiz. Endi bundan chiqib, boyagi Tvorический studiyamizga qaytamiz. Tvorический studiyaga qaytsak, bu yerda уже bizning hozir yaratgan kanalimiz paydo bo'lishi kerak. Mana, marhamat, ko'rib turganingizdek paydo bo'ldi va bizda obunachi yo'qligini aytmoqda va kanalimizga mana bizni tanishtirib chiqmoqchi. Bu nima ekanligi va hokazo bilan propiska qilib o'tkazib yuborsak ham bo'ladi. Mana marhamat, kanalimiz ochildi. Buni sozlash va boshqa bo'limlarni keyingi darsimizda o'rganasiz. Mana shu joyda e'tibor qaratinglar. Agar siz qayernidir o'xshata olmasangiz, takror ko'rib, o'xshagunicha qilib olavering. Bitta telefondan ko'plab kanal ochsa bo'ladi. Buni hech qanday yomon tomoni yo'q. Shuning uchun keyingi darslarda ko'rishguncha